Yengil teddilarimiz keldi, hurmatli подписчик lar. Atirgulli, sifatlari вообще zo'r. Buni olgan odam o'zi biladi. И undan tashqari Stichlarimiz ham bor. Katta ayuvchalarimiz ham kelgan, yurakchali. И mana bunaqa oqlari ham bor. Undan tashqari o'rdaklar bor. И mana bunaqa капюшонка liklarimiz ham kelgan, yengillik. Undan tashqari pingvinlarni qaranglar. Ushlab ko'rsanglar, o'zi сразу bilinadi. Hop, единорог li kelgan. Stich kelgan. Mana bunaqa Stichlar original. Bizada hammasi o'sha yaxshi, качественный, мягкий игрушка lar. Mana bular narxi 55 ming so'm. Undan tashqari mana bular ham 55 ming so'mdan. Hop, Stichni розовый lari bor. Assortimentlarimiz rosa ko'p. Hozir mana buni ham ko'rsataman. Quyonchani qaranglar, qanaqa shirin. Quyonchani. Bu ham original quyoncha. Maksimal darajada yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Mana bunaqa Stichlar ham bor, Pikachular ham. Mana bunaqalarimiz ham bor. Человек паук lar. Layklarni bosish esdan chiqmasin.